Bugun mamlakatimizdagi barcha umumta'lim maktablarida so'nggi qo'ng'iroq jaranglab, minglab yoshlarimiz katta hayotga yo'llanma olmoqda. Shu boisdan ushbu kun maktab bitiruvchilari bilan birga ularning ota-onalari, ustoz-murabbiylar uchun ham unutilmas kundir. So'nggi qo'ng'iroq bu nafaqat maktab ta'limining oxirgi kuni, balki bitiruvchilar uchun jiddiy va muhim qaror qabul qilish vaqtidir. Andijon shahridagi 13-chi umumta'lim maktabida tashkil etilgan tadbirda viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i Ayubxon Rahmatullayev ham ishtirok etdi. Prezidentimizning yoshlarga yo'llagan tabrigini o'qib eshittirdi. Sizlarni chuqur bilim olish, zamonaviy kasb-hunarlarni o'rganish orqali vatanimizga munosib farzandlar bo'lib yetishingiz va uning taqdiri uchun mas'uliyatni zimmangizga olishingizga ishonaman. Bu sharafli yo'lda barchangizga baxt va omad doimo yor bo'lishini tilayman. Tadbir davomida ta'lim muassasasida o'zining namunali xulqi va yuqori bilim salohiyati bilan boshqa tengdoshlariga har tomonlama namuna ko'rsatib kelgan bir guruh bitiruvchi yoshlarning turli tanlov va musobaqalarda erishgan yutuqlari alohida e'tirof etilib, ularga tashakkurnomalar tantanali ravishda topshirildi. Bir so'z bilan aytganda, ilm daryoxida bo'lib o'tgan so'nggi qo'ng'iroq tadbiri yuqori saviyada tashkil etildi. Biz ham bitiruvchilarga bugungi tinchlik osoyishtalikning qadriga yetib, el-yurt taqdiriga daxldorlik tuyg'usi bilan yashaydigan farzandlar bo'lib, kamol topishlarini tilab qolamiz.